Orzularingdan voz kechma. Voz kechish haqida o'ylama. Qaysi sohani tanlasang ham, atrofdagilarga yaxshi ko'rinishga urinma. Fidoyi bo'l, lekin o'zligingga xiyonat qilma. Boshqalarni baxtli qil, ammo o'zingni unutib qo'yma. Eplolmaysan deyishlari mumkin. Sen ishonma. Ichingdagi ovozni o'chirishga harakat qilishadi. Gapirishingga qarshi bo'lishadi. Sen ichingdagi ovozga ishon. Benuqson bo'lish uchun emas, baxtli bo'lish uchun kurash. Orzularingdan voz kechma. Voz kechish haqida o'ylama. Qaysi sohani tanlasang ham, atrofdagilarga yaxshi ko'rinishga urinma. Fidoyi bo'l, lekin o'zligingga xiyonat qilma. Boshqalarni baxtli qil, ammo o'zingni unutib qo'yma.